Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda mehr muruvvat hislati to'g'risida gap ketadi. Bu insoniy sof fazilatlardan biri bo'lganligi sababli uning energiya olamida ham qadri juda baland. Va bu qadrning o'lchovi aynan inson hayotiga bo'lgan ijobiy ta'siridadir. Har bir o'zgarish davrida yoki boshqa bosqichga o'tish davrida odatda uxlab yotgan tebranishlar uyg'onadi, sust bo'lgani esa ancha kuchayadi. Va odamlar buni ichki kechinmalar orqali juda yaxshi sezadilar. Inson endi o'zining beparvo ajdodlariga o'xshab yashay olmaydi. Ko'p yillar davom etgan o'zgarishlar, 100, 200 yoki 400 yil davomida bo'lishi kerak bo'lgan o'zgarishlar endi bir zumda sodir bo'lyapti. Hozir aynan shunday payt. Kanalımızda ilk berilgan videomuz ham aynan şu o'tish davriga bağışlangan edi. Sanat, adabiyot, fan, hamma narsa bu so'zlarning haqiqatini tasdiqlaydi. Hozir shunday bir zamonki hayotda ma'naviy fazilatlarni namoyon qilishga vaqtimiz yo'q. Biz har doim biror bir narsa bilan bandmiz. Barcha dunyoviy va samoviy fazilatlardan eng zarur bo'lgan muruvvatning Rahim shavqatning nozik fazilati 21. asr ufqidan umuman yo'q bo'lib ketmoqda. Muruvvatlilik tahlil qilindi, tavsiflandi va chetga surib qo'yildi. Odamzod aytishicha bu shunchaki ichki kechinmalarni ifoda etish usuli, shunchaki kasalman sezuvchanlik. Hayotda muvaffaqiyat qozonish uchun qutulish kerak bo'lgan bir xarakter xususiyati xolos. Aslida esa bu yuraksizlik, beparvolik. Avvalambor, nozik dunyoda, ya'ni ko'rinmas dunyoning nozik energiya qatlamida yuraksizlikdan ko'ra dahshatli narsa yo'qligini tushunish kerak. Bu ruhni shunday bosqichga tushiradiki, unda inson dunyosi insoniyatga begona bo'lib qoladi. Shuning uchun mehr-muruvvat yuraksizlik bartaraf etilganda amal qilishi mumkin. Muruvvatlilik bu davolaydigan fazilat, asl hamkorlik singari. Bu xislatlarning negizida mehr bilan jo'natilgan insonning psixik energiyasi yotadi. Bilamizki, hozirda bu ilm nuqtai nazaridan ham ancha o'rganilgan, insonning eng kamida asab tizimi uchun mehrning naqadar foydali ekanligi hozirda aksariyatga ma'lum. Shu bilan birga o'sha mehr-muruvvatni ko'rsatgan inson ham o'zi jo'natgan ijobiy energiya evaziga qaytib keladigan foydali ta'sirlarni yaqqol dalolatlari ham o'rganib chiqilgan. Hammamiz guvohimiz, hozirgi kunda ruhiy epidemiyalar bilan birga tana epidemiyalari ko'payib bormoqda va shoshilinch kurash uchun shifokorlarga aynan ularning yuragidagi rahim shafqat, o'sha muruvvat ko'makdosh bo'ladi. Bu yerda muruvvatlilik atrofida ba'zi qarindosh tuyg'ular borligini payqash mumkin. Ammo ular orasida faqat mehr-muruvvat o'sha insoniy egoizmdan mahrum. Chunki rahim-shafqat insonning barcha og'riq yukini oladi. Muruvvatlilik o'zgani qo'llab-quvvatlash, xafa qilmaslik va eng sodda, tushunarli so'zlarda umidni bildirish uchun juda yaxshi ijobiy kuchga to'la hislatdir. Bu son sanoqsiz mavjudotlar bilan to'ldirilgan, tirik, nafas olayotgan, fikrlaydigan dunyoda bunchalik kam tushunilgan va shu bilan birga o'ta kuchli sifatning o'zi yo'q. Rostdan ham rahim, shafqat, muruvvat bu ifoda etish usuli va dastlab koinotdagi materiya, kuch yoki energiyaning eng kuchli shakli va abadiy ruhiy moddasi bo'lgan sevgining ifoda etish usuli. Agarda o'sha mehr-shafqat va hamdardlik olovi bo'lmaganida fidoilik va insoniyatga bo'lgan ilohiy muhabbat hech qachon bunchalik yorqin yonmagan bo'lardi. Har qanday din ham dunyo diniga aylanishiga asosiy sabab u yiqilgan, o'zini yo'qotgan insoniyat uchun dunyoga kelgan ustozning rahim-shafqati va hamdardligida. Va aynan shu muruvvat bilan to'lgan yurak kuchidadir. Muhabbat bu modda, bu kuch, tabiat elementi,
cheksizlikning eng oddiy va eng ma'naviy nuri va rahim shafqat muruvvat uning to'ng'ich farzandi hisoblanadi. Inson qalbida mehr shafqat hissini uyg'onishi bilan ming atirgulning xushbo'y hidiga o'xshagan nervlarning emanatsiyasi paydo bo'lishini kam odam biladi yoki bu haqda umuman o'ylamaydi ham. Bu emanatsiya yoki nurlanish koinot cheksiz makonlarida umuman yo'qolmaydi. Bu muruvvat ko'rsatilgan odamning hayotini to'ldiradi. U hatto bir so'z aytilmasa ham, hech qanday bir aniq harakat amalga oshirilmasa ham, tasalli bo'lib yordam beradi. Kuygan yerdagi shudring kabi u umumiy befarqlik, o'sha inson g'amidan qotib qolgan yurakka mayin tushadi, uning tubigacha kirib boradi, tozalaydi va tinchlantiradi. Va eng asosiysi, umidsiz yuraklarga qayta tug'ilish va yangi hayot umidini tiklash imkonini beradi. Rahim, shafqat, muruvvat bu insonni hayvonlardan ajratib turadigan eng asosiy xususiyatlardan biri. Muruvvat bu ma'naviy, ruhan o'sishga olib boradigan narvonning birinchi qadami. Buni zaiflik deb hisoblash mumkin emas. Bu ilohiy sifatni kalta fahmlik bilan faqat ayol yoki bolalarga xos hislat deb aytish umuman noto'g'ri. Ko'pincha hayvoniy fazilatlarni mehr muruvvat ko'z yoshi uni qalbini yumaguncha bolaning shafqatsizligida ko'rsak bo'ladi. Lekin rahim shafqat muruvvatlilik hislati tez o'sib boradigan va insonning xarakterini shakllantiradigan fazilat. Muhabbat tuyg'usiga o'xshab mehr muruvvat tuyg'usi ham inson umrida faqat ijobiy o'zgarishlarni olib keladigan kechinma. Uni yurakka payvand qilish lozim va iloji boricha hayotda qo'llash joiz. Bu tuyg'u har qanday yurakni ochiq ushlashga yordam beradi. Ochiq yurak esa bilamizki, insonni hayotiy oqimga uyg'un qilib, olamdagi qarshi kuchlarga kamroq duchor bo'lishiga ko'maklashadi. Xulosada shuni aytish mumkinki, dunyo yaralganiga behisob vaqt o'tgan va olamning ishlari borasidagi bir falsafa ikkinchisiga almashgan. Shunday bo'lsa ham, dunyoga berilgan buyuk falsafiy tizimlar aslida bir-biriga zid kelmaydi. Lekin ularni o'zlashtirishda harfni emas, ularning ruhini anglashga ko'proq e'tibor berilishi lozim. Agar biri ikkinchisiga zid bo'lib tuyulsa ham, uchinchisi tomonidan bu mavzuga tashlangan nur orqali ularning bir xilligini ko'rsatib turishini kuzatishimiz mumkin. Nima bo'lganda ham ularning barchasi donolikni, adolatni, sevgini va doimo mehr-muruvvatni o'rgatadi. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz. Agar qiziqish uyg'otgan bo'lsak, kanalimizga obuna bo'ling. Qiziqarli sharhlaringizni yozib qoldiring va videolarimizni kuzatib turing.